Men hozir sizga kitob tanlashni 4 ta qadamidan iborat bo'lgan oson shpargalka beraman va bu bilan siz har bitta xarid qilgan kitobingizni oxirigacha o'qiysiz. Birinchisi, qiziqishlaringizni ro'yxatini tuzib chiqing. Qiziqishlar turlicha bo'lishi mumkin. Bu moda, dizayn, sayohat, shaxmat va hokazo. Shunchaki hayotda o'zingizga nima yoqishini ro'yxatini tuzib oling. Ikkinchisi, bu janr to'g'ri tanlash. Men kitob o'qimaganman, qanaqa qilib janr aniqlayman deyotgan bo'lsangiz, ko'rayotgan serial va kinolaringizga ahamiyat bering. Bu komediya, detektiv, melodrama, triller bo'lishi mumkin. Va kitoblarda ham roman, non-fiction, bu ya'ni psixologiya va samarrazvitiya, detektiv, triller va tarixiy kitoblar mavjud. Bularni ham ro'yxatini tuzgandan keyin qog'ozingizni olib, kitob do'koniga otlanasiz. 3-qadam, kitob tanlayotganingizda konsultant bilan maslahatlashing. Bundan oldin tuzgan ro'yxatingizga asoslanib, konsultant sizga kerakli kitoblarni tanlab beradi. Kitob tanlab berganlardan so'ng uni kassaga borib xarid qilishdan shoshilmang. 4-si bu kitobni 3-4 ta betini o'qib ko'rish. Kitob yozilishi, ya'ni slog sizga 3-4 ta betidan qiziqmas, yoqmayapti va g'alati tuyulayotgan bo'lsa, значит, дальнейшем u kitob sizga aniq yoqmaydi. Qisqa qilib aytganda, kimdir har xil оборотlar bilan qiyin tilda yozishadi va boshqalar esa oson, har kunlik hayotimizda ishlatiladigan tilda yozishadi. Agar shu tizimda kitob xarid qiladigan bo'lsangiz, kitob o'qishga qiziqishingiz ortishi aniq. Agar siz kitobxon bo'lsangiz yoki kitob o'qishga motivatsiya qidirayotgan bo'lsangiz, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga xayr!